Turolsin. Keyin shu masjiddan chapga Yurmayapti ona yurish. Boshla ikki kishi kelyapti. To'xta, to'xta, kelyapti. Kelmayapti. Turibdi, turibdi. Ko'rinib qolasan, qoch. Kelmayapti. Bir yuraylik shu uy ichida. Voy bila, shunaqa. Shunaqa telefoni xunuk bo'lib ketganmi? Ha, odamlar qara, voy bo. Man yedim, o'dim. An. Uydu, jisha qolgan yerdan mana. Yutqizar ekanmiz bular master. Ye bila. Ba, qani? Master ekan deyapti bular. Ana alaqatlab osilib ketdi menda. Aytdim-ku oxirida bizga anavi tushadi. Bilib yuraylik. Kiyimim yomon mana ko'rding. Bitta sanikidan zo'r. Menda ham shu kiyim bor, prosta kiygim kelmaydi, xunuk. O'zimni kiyimim chotki. Sumkam almashib qolibdi endi. O'zidan o'zi. Almashtirmadim. O'zi shunaqa bo'lyapti maniki. Endi narxi yaramas sumka bo'lib qoldi, oldin boshqacha edi. Nima bo'lyapti menga? Ketdim men. Men o'zimga kerakmi? Yedi bittasi. O, bittasi ham edi. Men tushib ketyapman pastga. Tiriltir ona geroni. Bitta mash qoldi. Ke, tiriltiryapti. Yo, mana tiriltiryapman, bor. Hakkalaringni Voy, cho'chdi. O'zi ham mana tiriltirdim, boshda mana sherigimmi. Men ham katta savob ish qildim. Voy, o'sha o'yin bosilib ketyapti. Bittasini degil. Voy, bila ta'sir. Ta'sir qilaman hozir. Haqiqatdan olanasan de. Men bosdimi? Birinchi man bosdim. Tashlan bilib turib video tashlaydi. Ne o'zimga ham pul kerak bo'lib qolsam hech kimda yo'q ekan. Avim bor, unga avim kerak bo'lsa. Aving bormi senda? Bot avimda. Ko'rsak ko'raveramiz. Mana yo'q odamlarmi? Qani qayerda kelyapti odam? Mana bu ekan-a. Ketib qolyapman shu yoqqa qarab. 127 bittasi. O'zi tushdingka. Bitta odam bor. Bitta ashuni yutsa xudo xohlasa master. Heroik degani master deyapman. Mana. Voy bila, o'lsam o'tilmayapti-da. Chochdingmi? Yo'q, men emas, mana narsalar chiqib qoldi. Tasvir bittalarga chochdi. Tasvir. Shuni men 09 bo'pti. Ha. Yo'q, ba. Qoch. Bir dona kel bilan qolib ketdim borku, telefonim yaxshi ishlamayapti boru. Ha, manikini ko'rgin. Ana taqsir video tashlab vazga qo'y. Bironma kerakmi? Mana kerak. So'ra. So'ra. Qani. Qo'yavering, o'zimga ham olib tashlabman shunaqa. Ana qara, sanga ham kelyapti videosi, nima kelmayapti senga? Men bila 61 edi kamera. Sen o'zimmi ekan? Stop. Qayta tiriltirishga qolibdi, jur. Nima yugurishni bosam yugurmayapti. Dalim nalar. Ta'sir faqat menga video tashyapti. Qaysi kilchi opa? Go'ha. Men o'ligini o'ldirib turib, voy bila, 3 ta kill qo'yapti go'ha. Go'ha, qattiq o'ynaysan haqiqat. Men tepaga chiqaman sizlar. To'g'ri bir qilaman. Ov keraman anaqasi. Mana undan keraman. Yo, ov kerak bo'lsa, men boshqa pulim yo'q ammo o'zimga. To'g'ri, bitta. Sen 900 puli bor ekan kimdir. Mana shuni snacks qilib yuborsam bo'ldi. Voy, bila kimni qilib yubordi? Dushi jigar ekan. Ana, uy bilan 3xlik bor ekan, a? Man berdim-ku. Ey, mana anga o'quv. Maniki edi, olib kel. Yoring. Voy. Voy. Ay, bada. Man AUK tashlayman deb buni tashlab yuboribman. Olib kel. O'q quroli yo'q, mana shunday o'qini berib yubor, kelyapti u. Baki. Bormi, kelmayapti. Nima keldi? Kel, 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 kel. Bu shunga qo'yasan. Kel, shunday. Ana ketdi go'hi. Yana yevordi, doshna kelovi. Jigarimsan-ku, u ham edi, doshna. O'ldiryapti. Ha, shtilkan ichida endi bitta. Ko'rdim, bitta o'sha qoldi xolosmi? Ha, yedirdi mani. Mani bilan Yedi. Yutdik, hero masterga chiqdik. Hozir o'ynayapman. Mastero. Va nihoyat. Bo'ldi, o'ynamayman man boshqa. Eh? Sanda bitta bormidi? Yo, bular master. Master! Bo'l, ona mananga lobby tashlab qo'yaman man go'haga. Ha. Hozir. O'ynamaymizmi? Ikki xilda maniki nima? Ikkinchi marta chiqqan degan, ha? Yo'q, mana ikkinchi marta chiqishim-ku. Sadurorga kim? Sadu 2012 oling. Oling. Bo'ldi, o'ynamaymiz. Kim ekan? Ha, mana buni chiqaraymi? O'z qulog'im to'laman. Yo'q, unda ham bor ekan. Lobby. Dai, lobby qo'yaman. Kim bo'ldi? Chiqaraymi? Bot ekan, 2012. Uch bayroq bunda ishga chiqarib bo'lmayapti. Sanda ekan bayroq chiqar. Mana bilan 15% ga monitor oshibdi. Chiqarasanmi? Bo'ldi, o'yin to'xtating. Og'ir chiqar keyin. Nahot.